Ha oyjon, yaxshimisiz? Ha qizni kitobmi? Xudo xolasa zo'r qiz sizga yoqadi. Dilam bazam bobo, ejonam bazam bobo, ipitilam bazam. Voy onasini eşeği. Yo'q oyjon, onasini eşeği ishlab topgan pulini kim uchun beradigan qizmi deyman bu? Assalomu alaykum. Siz Dilshotmi? Ha. Mani ismim Nozigoy. Hech ham buni emasdi. Kim bu biye? Ha, yaxshi keldingizmi? Bu sizga shart emas. Yuring, aylanamiz. Anaqa nechanchi yilsiz? 2008. Yo'q. Hayot sizni yo'mi erkalatgan ekan-a? Ha. Bilasizmi? Agar biz birga bo'lsak, meni hurmat qilishingiz kerak. Boshqa ilojim ham yo'q o'zi. Ayol kishi guldek nozik bo'ladi. Ayol kishi nozik bo'ladi, siz maslahat. Ayol kishini sevish kerak. Qani ayol kishi? Yo, men bitta narsani umuman tushunmayapman. Instagramdagi chiroyli chehra qani? Axir rasmdagidek chiroyli bo'lavermaydi-yu, effektlar bor. Sizga u ham umuman yordam bermayapti-ku. Gloria xon, yuring ketdik. Qatga. Magazindan bitta paket olaylik, bo'lmasa bo'lmayapti. Ne o'zi boshingizga paket kiyib oldingiz? Men bu ko'zlarim bilan sizni ko'rmayam, kuymayam, tushundingizmi? Yuring.